У нас с тобой дебаты будут теперь в суде. Тем более, что ты стараешься каждый день как можно больше дать для этого основания. Вот там тебе и объяснят разницу между правдой и ложью, Алексей Полиграфович Навальный. Тьфу на тебя еще раз. Navalniy o'zbek milliarderiga sanksiya qo'llashni taklif qildi. Korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasining ijrochi direktori Vladimir Ashurkov muxolifatchi siyosatchi Alexey Navalniy bilan birgalikda sanksiya qo'llanilishi kerak bo'lgan rossiyaliklar ro'yxatini e'lon qildi. G'arb Rossiyani inson huquqlari buzilishini to'xtatish va korrupsiyani cheklashga undashga jiddiy kirishgan paytda biz Navalniy bilan sanksiyalarga tortilishi kerak bo'lgan odamlar ro'yxatini kelishib oldik. Shuningdek, u o'z ro'yxatidagi 8 kishini aniqlab oldi, deb yozadi Ashurkov. Ro'yxatga Roman Abramovich, Alisher Usmonov, siyosatchi Igor Shuvalov va bank rahbari Andrey Kostin hamda uning o'rinbosari Denis Bartnikov kiritilgan. Ro'yxatda shuningdek Rossiya sog'liqni saqlash vaziri Mixail Murashko, qishloq xo'jaligi vaziri Dmitriy Patrushev va teleboshlovchi Vladimir Soloviev ham bor. Assalomu alaykum Telegram yulduzlari obunachilari. Xabaringiz bor, ertaga UFC 257 turniri bo'lib o'tadi. Markaziy jang Conor McGregor, Dustin Poirier. Shuningdek, o'zbekistonlik Mahmud Murodov ham shu kuni oktagonga chiqadi. Shuning uchun savollar ko'p. Qachon, nechida, nima bo'ladi va qayerda ko'rsatadi? Javob berib o'taman. Ertalab, yakshanba kuni ertalab soat 5 dan boshlab UzReport TV telekanali translyatsiya qiladi. Men esa shaxlab boraman. Mahmud Murodovning taxminan oktagonga chiqish vaqti bu 7 dan keyinga to'g'ri keladi, chunki u asosiy kartning boshlanishida jang qiladi. Conor McGregor Dustin Poirier jangining boshlanishi esa taxminan 9:00 to'g'ri keladi. Nima bo'lgan taqdirda ham translyatsiyani boshidan tomosha qilishni tavsiya qilaman. Barcha janglar qiziqarli o'tishi kutilyapti. Telegram yulduzlari uchun maxsus. Oddiy fuqaro lotereyadan 1 milliard dollar yutib oldi. AQShning Michigan shtatida fuqaro lotereyadan 1 milliard dollar yutib oldi. Bu haqda lotereya saytida ma'lum qilingan. 1 milliard dollarlik nominal jackpot Michigan shtatidagi omadli chipta egasiga nasib qildi, deyiladi veb-sayt ma'lumotida. Tashkilotchilar ushbu sovrin lotereya tarixidagi ikkinchi eng katta yutuq ekanini ta'kidlagan. 2018-yilda Janubiy Karolinada 1,5 milliard dollarlik yutuqli chipta sotilgan edi. Xabarga ko'ra, Michigan shtatidagi yutuq AQSh tarixidagi ikkinchi eng yirik lotereya sovrinidir. Isroil Suriyaga hujum qildi. Butun bir oila qurbon bo'ldi. Isroil Suriyaning Xama viloyatidagi bir nechta hududlarga hujum qildi. Raketalarning aksariyati Suriyaning havo hujumidan mudofaa tizimlari tomonidan ushlangan, deb xabar beradi Sana agentligi. Manbaga ko'ra, hujum natijasida 4 kishidan iborat bir oila halok bo'ldi. Yana 4 nafar tinch aholi yaralangan. Samarqandda ro'yxatdan o'tkazilgan Shavkat Miromonovich Mirziyoyev va Jo Bayden korxonalari o'z nomini o'zgartirdi. Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi O'zbekiston va AQSh prezidentlari nomidagi firmalar ro'yxatdan o'tgani haqidagi xabarlarga izoh berdi. Gap Samarqand viloyatida ochilgan Shavkat Miromonovich Mirziyoyev oilaviy korxonasi va Jo Bayden mas'uliyat cheklangan jamiyati haqida ketmoqda. Birinchisi 2020 yil 14 fevralda, ikkinchisi 2021 yilning 21 yanvarida AQShning yangi prezidenti lavozimiga kirishgan kuni ro'yxatdan o'tgan. Agentlik tadbirkorlik faoliyati erkinligining kafolatlari to'g'risidagi qonunga binoan yuridik shaxslar o'z tashkilotlari nomlarini mustaqil ravishda tanlash huquqiga ega ekanligini eslatadi. Qayd etilishicha, 2017 yil 1 apreldan boshlab tadbirkorlik subyektlarini ro'yxatdan o'tkazish avtomatlashtirilgan tizim orqali amalga oshiriladi. Unda kompaniyalar nomlarida ishlatilishi taqiqlangan so'zlarning doimiy yangilanadigan ro'yxati mavjud. Ta'kidlanishicha, ikki kompaniya tadbirkorlari bilan tushuntirish suhbati o'tkazilgan, shundan so'ng kompaniyalar nomlari o'zgartirilgan. Gulnora Karimovaning yana bir gigant kompaniya bilan korrupsion sxemasi fosh etildi. Skandinaviya telekommunikatsiya kompaniyasi Telia Sonera va O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi sobiq fond forum vasiylik kengashi raisi Gulnora Karimovaning korrupsion munosabatlari to'g'risida yangi faktlar aniqlandi. 2013 yilda soxta shartnomalar asosida Karimovaning tuzilmalari hisob raqamiga 20 million dollar o'tkazilgan. Bundan tashqari, Xitoyning uskuna
uskunalar ishlab chiqaruvchisi Telia Sanera shoba korxonasidan shartnomalar olishga umid qilib, vositachi sifatida ish olib borgan. Xalqaro korrupsiya va tashkiliy jinoyatchilikni o'rganish markazi Shvetsiyaning telekanali bilan birgalikda Shved Fin telekommunikatsiya kompaniyasining O'zbekistondagi hozirgi telekompaniyasining korrupsion faoliyati bo'yicha yangi tekshiruv o'tkazdi. Gap Telia tomonidan O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning qizi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Ucell uyali aloqa operatori imtiyozlari uchun berilgan pora haqida ketmoqda. Kompaniya Karimova tuzilmalariga jami 330 million dollar miqdorida pul o'tkazgani avvalroq ma'lum qilingandi. Bu haqda birinchi marta 2012-yilning kuzidagi tergovdan so'ng shved ommaviy axborot vositalarida ma'lum qilingandi. Unga ko'ra, to'lovlar Karimovaning do'sti Gayani Aviakyanga tegishli bo'lgan Gibraltardagi Takiland offshore kompaniyaga to'langandi. Ushbu kashfiyot birdaniga 3 ta yirik telekommunikatsiya kompaniyalari uchun dahshatli oqibatlarga olib keldi. Kompaniyaning o'zi Yevrosiyo mikromintaqasini tark etishga qaror qildi va barcha uyali aktivlarini Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlatlari, Gruziya va Nepal, xususan Rossiyadagi Megafonning aksiyalarini sotdi. AQSh rasmiylari tergovga qo'shilib, Telia Sonerani 965 million dollar jarimaga tortdi. Bundan tashqari, amerikaliklar O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan yana 2 ta telekommunikatsiya kompaniyasi ham Karimovaga pora berganini aniqlagan. Olib borilayotgan tergov Teliyadan Karimovaning foydasiga to'lovlarni amalga oshirishda ilgari ma'lum bo'lmagan yangi dalillarga ishora qildi. Amerikalik tergov materiallariga murojaat qilib, 2012-yil yozida Telia Sonera'ning top menejerlaridan biri Tiro Kvisiaridan Karimova unga himoya uchun 20 million dollar to'lashni talab qilayotgani to'g'risida ogohlantirganini yozdi. Aks holda Kascom aktivlari musodara qilinishi va kompaniya bosh direktori hibsga olinishi mumkin edi. Aytishlaricha, Nuberko va Kvisari Kascom darajasida o'zbek so'mida amalga oshirilishi kerak bo'lgan ushbu transferni ma'qullashgan. Tomonlar tegishli memorandumni imzolagan. Biroq Takiland AQSh dollarini afzal ko'rgan holda o'zbek pul birligini qabul qilishni xohlamagan. Ammo Ucell bosh direktori Ali Agan yozishmalarida ushbu summani kompaniya hisobotlariga qo'shishni istamagan Telia Sonera shtab-kvartirasi tomonidan so'm bilan to'lash to'g'risidagi qaror tasdiqlanganini ko'rsatgan. Lars Nuberk xuddi Telia Sonera sobiq prezidenti Per Arne Blomqvist kabi ushbu sxema bo'yicha pul o'tkazmaganini aytgan. Bunday katta miqdordagi mablag'ni o'tkazish faqat direktorlar kengashining ma'qullashi bilan amalga oshirilishi mumkin edi. U esa buni hech qachon tasdiqlamagan bo'lardi. Ammo ushbu sxema bo'yicha mablag'larni o'tkazish faktini O'zbekistonning amaldagi hukumati tasdiqlagan. 2013-yilda Gulnora Karimova unga ishonch bildirgan xalq va prezident otasi oldida sharmanda bo'ldi. 2016-yilda Islom Karimov vafot etdi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning yangi prezidenti bo'ldi. Sud tomonidan bir necha bor Karimova qamoq jazosiga hukm qilindi. Alohida urg'ulanishicha, 2017-yilda O'zbekiston huquq-tartibot organlari Telia bilan bog'liq bo'lgan offshore Yevroaziya mamlakatda ishlashda yordam berish uchun 20 million dollar o'tkazganini tasdiqlagan. Telia kompaniyasining amaldagi vitse-prezidenti Jonas Bengtsson ham kompaniya Takiland bilan imzolangan va keyinchalik Maribe Global bilan imzolangan xatni tasdiqladi. Biroq bu pul o'tkazilganmi yoki yo'q, kim bu sxemani o'ylab topgan, Bengtsson bilmaydi. Bu haqda izoh ham berilmagan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Gulnora Karimova Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan 21 sonli jazoni o'tash koloniyasida saqlanmoqda. U koloniyaga 2019-yilning 14-mart kuni olib borilgan va 7-atriyatning 2-sektoriga joylashtirilgan.